Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimiz mavzusi ng content va ng container elementlari. Ng content komponentni ochuvchi va yopuvchi teglar orasida qo'yilgan contentni olib beradi. Ya'ni komponent selektorlari orasida qo'yilgan ma'lumotni ng content orqali olish mumkin. Angularda content projection degan tushuncha bor. Content projection yordamida komponentdagi contentni proyeksiya qilishni, ya'ni chiqarib berishni amalga oshiriladi. Va buning natijasida dasturchi qayta ishlatiluvchi komponentlarni tuzish imkoniga ega bo'ladi. Keling, ng contentni amalda sinab ko'ramiz. VS Code'da o'sha avvalgi dasturda ishlatilgan Hello World loyihasini ochdik. Endi esingizda bo'lsa, lessons komponenti yuqoridagi komponent edi. Uning ichida lesson komponenti joylashtirilgan. Ya'ni bu yerda o'sha app lesson degan selektor lesson komponentini selektori. Ko'rib turganimizdek, hozir app lesson selektorini orasida hech qanday ma'lumot yo'q. Ya'ni teglani o'zi joylashtirilgan, ammo u teglarning orasida hech narsa joylashtirilmagan. Keling, shu joyga biron tekst yozib qo'yamiz. Masalan, bu lesson komponentidagi contentni yozib qo'yamiz. Mana komponent selektorlari orasiga ma'lumot qo'shdik. Endi shu komponentni, ya'ni lesson komponentini HTML templateiga o'tamiz. Keling, masalan, buttondan keyin ng content yozib qo'yamiz va faylni saqlab qo'yamiz. Ikkala faylni saqlab qo'yamiz. Endi brauzerga o'tamiz. Ko'rib turganimizdek, lesson komponentida qo'shimcha tekst ko'rsatildi. Ya'ni lesson komponentidagi content o'sha ochuvchi, yopuvchi teglar orasidagi biz qo'ygan content aynan mana shu joyda ko'rsatildi va contentni ko'rsatish uchun shu ng content teglaridan foydalandik. Endi ng contentning select xossasi yordamida o'sha contentni hammasini emas, balki faqatgina bizga kerakli bo'lgan elementlarni ham olish mumkin. Buning uchun keling tekstimiz ichiga biron HTML kodlarni qo'shamiz. Masalan, lessonni h2 elementiga olib qo'yamiz. Va keling contentni divga olib qo'yamiz. Endi divga class belgilaymiz. Masalan, my content deb yozib qo'yamiz. Demak, klass oti my content. Fayl saqlab template ga o'tamiz. Demak, hozircha ng content yordamida o'sha to'liqligicha hamma content chiqarilyapti. Biz esa content ichidan faqat h2 elementini olmoqchimiz. Shuning uchun select xossasini yozamiz barobar va select ichiga h2 ni yozib qo'yamiz. Fayl saqlab, endi keling masalan yuqoriga yana bitta ng content chiqarmoqchimiz. Buni select xossasiga esa my content klassiga ega bo'lgan elementni chiqarmoqchimiz. Demak, selector yozishimiz kerak. Bizning selectorimizning nomi my content. Shuning uchun uni nuqtadan boshlab yozishimiz kerak. Selektor yozganda nuqtadan boshlab yozish kerak bo'ladi. Fayl saqlab qo'yib, brauzerga o'tamiz. Mana ko'rib turganimizdek, yozgan kodimiz ishlab turibdi. Pastda bizning kontentdan faqatgina h2 elementi olindi. Yuqorida esa o'sha div elementi yordamida belgilangan kontent chiqarib berilyapti.
Endi keling, bugungi darsimizning ikkinchi mavzusi, ya'ni ng container haqida to'xtalib o'tamiz. Ng container strukturaviy ko'rsatmalar uchun, ya'ni ng if, ng for kabi dokumentni strukturasiga o'zgartirish kiritadigan elementlar uchun host element sifatida ishlatiladi. Host degani boshqa narsalarni o'zida joylashtiradigan narsaga aytamiz. Ng container ishlatilganda dokumentga ortiqcha tag qo'yilmaydi va shu bilan HTML dokumentimizni toza saqlashimiz mumkin. Buni misolda ko'rishli uchun lesson komponentini template faylda ko'rib turganimizdek ng ifni ishlatganmiz. Demak, ng ifni ishlatishlik uchun esa uni divni ichiga joylashtirganmiz. Qachonki mana shu ng ifdagi shart true bo'ladigan bo'lsa, ushbu div dokumentga joylashtiriladi va ba'zi holatlarda bu divni keragi bo'lmaydi, chunki bu ortiqcha div hisoblanadi. Masalan, bitta ikkita bo'lsa ishlamay qilmaydi-yu, lekin masalan, biznes logikaga qarab dokumentda mana shunaqa holatlar, mana shunaqa joylar ko'payib ketib qolsa, shuncha dasturimizga ko'proq resurs talab qilinadi. Bu esa to'g'ri emas. Shuning uchun iloji boricha dokumentda faqatgina o'zimizga kerakli bo'lgan elementlarni saqlashimiz kerak. Demak, mana shunday holatlarda, ya'ni strukturaviy elementlar ishlatilganda div o'rniga ng container taglari ishlatiladi. Buni isbotlash uchun keling, sahifani F12 ni bosib elementlarni kuzatamiz. Ko'rib turganimizdek, AppLesson komponentining ichida eng avvalo div turibdi. Bu div o'sha ifdagi div, ortiqcha div. Endi keling, div o'rniga ng konteynerni ishlatamiz. Fayl saqlab brauzerga o'tamiz. Yana inspect qiladigan bo'lsak, mana ko'rib turganimizdek, dokumentda endi ortiqcha div yo'q. Dokumentimiz toza bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.